يا لغتي عربية حسبي. بسم الله الرحمن الرحيم. Oson arab tili darsimizdan bugun 11-qism. Bugungi darsda deyarli yangi mavzu yo'q, takrorlash desak ham bo'ladi. Ad-darsul hadiya ashara, 11-dars. Bayti, uyim, mening uyim. Matn kelyapti. Hada bayti, bu mening uyim. Bu uyim. Bayti amamal masjidi. Uyim masjidning oldida. Bayti jamilun. Uyim chiroyli. Fihi hadiqatun sagiratun. Unda kichkina bog' bor. Bor degan joyimizni o'zimizdan qo'shamiz. Unda kichkina bog' deyapti. Bor deb xabarni o'zimiz aytamiz. Mana bu fihi bizga yangilik. Fi ichida degani hi u bilamiz. Uni ichida, ya'ni uyimda demoqchi. Bu yerda o'zi aslida fihu bo'lishi kerak edi, lekin shu fi y harfiga mos ravishda hu emas, hi qilib arablar ishlatadi. Fihu emas, figa mos ravishda fihi qilib aytamiz. Shu so'zda demak fihi qilib ishlatar ekanmiz. Fihi unda degani. Hadihi g'urfati. Bu mening xonam. Fiha nafizatun kabiratun va mirwahatun jamilatun. Unda katta deraza va go'zal ventilyator bor. Bu yerda fiha bo'lib muannas zamir ishlatilyapti, chunki g'urfatun haqida gap ketyapti, xona. G'urfatun muannas, shuning uchun fiha deb undani fiha qilib ishlatdik. Fihi emas, fihi baytunga ishlatilgan edi, uy haqida ketgan edi tepadagi gapda. Hada saridi va hada kursiyi va hada maktabi. Bu kravatim va bu kursiyim, stulim va bu mening partam. Saati va qalami va kitobi alal maktabi. Soatim va qalamim va kitobim partaning ustida. Va haqibati tahtal maktabi. Va sumkam partaning tagida. Nafizatun. Nafizatu g'urfati maftuhatun. Xonamning derazasi ochiqdir. Hadihi g'urfatu axi. Bu akamning xonasi. Axi akamning xonasi izofa bo'lyapti. Va tilka g'urfatu uxti. Va anavi opamning xonasi. G'urfatu muannas bo'lgani uchun hadihi yoki tilka muannas ishoralari bo'lyapti. G'urfatu axi kabiratun va g'urfatu uxti sagiratun. Akamning xonasi katta va opamning xonasi kichkina. G'urfatu axi amama g'urfati. Akamning xonasi xonamning oldida. Va g'urfatu uxti amama al-matbahi. Va opamning xonasi oshxonaning oldida. Mana bular amama al-matbahi, g'urfatu uxti, bular izofa bo'lyapti. Bir-biriga bog'lanib kelyapti. Li axun vahidun. Ismuhu Usamatu. Menda bor bitta aka, ya'ni mening bitta akam bor. Uning ismi Usoma. Ismuhu mana. Hu zamir qo'shilib kelyapti. Uning ismi deb tarjima qilamiz. Usomadir. Vali uxtun vahidatun. Va menda bor bitta opa. Vahidatun muannas bo'lgan sababi uxtun ayol kishidir. Ismuha Suadu. Uning ismi Suad. Abi va ummi fi tilkal g'urfatil kabirati. Otam va onam mana bu katta xonada yashashadi masalan. Ana uhibbu abi va ummi. Men yaxshi ko'raman otam va onamni. Uhibbu fe'li yaxshi ko'raman degan fe'l. Xo'p, bizga mana shu uhibbu fe'li yangilik bo'lyapti. Kichkinagina eslatma, uhibbu fe'l
nimaga ta'sir qilayotgan bo'lsa, ya'ni nafaqat uhibbu fe'li, barcha fe'llar nimaga ta'sir qilayotgan bo'lsa, o'sha so'z fathali bo'ladi. Bu yerda esa uhibbu aba bo'lib fathali bo'lmayotgan sababi mana bu y zamiri turibdi. Y zamir o'zidan oldingi harfni kasrali bo'lishini talab qiladi. Shuning uchun uhibbudan keyin turgan yaxshi ko'rilayotgan zot fathali bo'lmayapti. Boshqa hollarda, mana shu y bo'lmagan hollarda fathali bo'ladi. Masalan, Allohni yaxshi ko'raman desak, uhibbu Alloha. Yoki uhibbul islama, islomni yaxshi ko'raman. Uhibbu al-Qur'ana, Qur'onni yaxshi ko'raman. Yoki uhibbu Muhammadan, Muhammad alayhisalomni yaxshi ko'raman. Ana shunday har qanday so'zni yaxshi ko'rish fe'li ta'sir qilgan har qanday so'z yoki boshqa har qanday fe'l ta'sir qilgan so'zlar fathali bo'ladi. Mana shunday y zamiri kelmagan hollarda. Va uhibbu akhi va ukhti, va akamni va opamni yaxshi ko'raman. Bu yerda ham mana y zamiri kelganligi uchun meni zamir mutakallim deydi. Kelganligi uchun birinchi shaxsni olmoshi uhibbu fe'l ta'sir qilayotgan so'z fathali bo'la olmayapti. Ana endi mashqlar. O'qib tarjima qilamiz. Man fi hazal bayti. Bu uyda kim bor? Fihi hamidun. Unda hamid bor. Mana fihi haqida yuqorida gaplashdik. Maza fil haqibati. Sumkada nima bor? Fiha kitabi va qalami va daftari. Unda kitobim va qalamim va daftarim bor. Bor deb o'zimiz qo'shyapmiz. Man fis sayyarati. Mashinada kim bor? Fiha sayyaratu muannas, shuning uchun fiha abi va ummi va akhi va ukhti. Otam, onam va akam va opam bor. Man fi masjidil jami'ati al-ana. Universitet masjidida hozir kim bor? Ma fihi ahadun. Unda hech kim yo'q. Man fi hadhihi al-ghurfati. Bu xonada kim bor? Fiha al-mudiru. Unda mudir bor. Keyingi mashq uhibbu fe'lini o'rganamiz. Uhibbu abi va ummi. Otam va onamni yaxshi ko'raman. Uhibbu akhi va ukhti. Akam va opamni yaxshi ko'raman. Uhibbu zamili, hamkasbimni yoki sinfdoshimni yaxshi ko'raman. Uhibbu ustazi, ustozimni yaxshi ko'raman. Uhibbulloha, Allohni yaxshi ko'raman. Mana bu yerda endi ya zamir mutakallim kelmaganligi uchun mana fathali bo'lyapti. Ya kelsa, agar ya kelsa, nima bo'lsa bo'lsin kasrali qilib aytamiz undan oldingi harfni. Uhibbu nabiyya sallallohu alayhi vasallam. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni yaxshi ko'raman. Uhibbu lug'atal arabiyyata. Arab tilini yaxshi ko'raman. Mana bu yerda ham fe'l ta'sir qilayotgan, yaxshi ko'rilayotgan narsa mana fathali bo'lyapti. Yaxshi ko'rish fe'li lug'atga ta'sir qilyapti, tilga. Arab tilini yaxshi ko'raman deb fathali qilib aytyapmiz. Siz ham o'zingiz yaxshi ko'rgan 5 ta narsani arabchalab yozib bizga jo'nating. Shu bilan darsimiz tugabdi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.